degan er xotin bir biriga e, libosday bir birini aybini bekituvchi bo'ladi afsuslar bo'lsinki ba'zi bir ahamiyatsiz odamlar bo'ladi choyxonalarda xotini bilan bo'lgan muammolarni maqtab yuradi gapirib yuradi hayo qilmasdan ba'zi ayollar esa eri bilan bo'ladigan kechinmalarni boshqa ayollarga so'zlab yuradi shayxi zulfur ahmad naqshbandiy o'zlarining bir ma'ruzalarida er xotin orasidagi bu aloqalar omonatligini agar qaysi ayol bu er xotin o'rtasidagi aloqalarni boshqa ayollarga aytsa urg'ochi to'ng'izga teng bo'lishligini qaysi erkak bu ishni qilsa to'ng'izga barobar bo'lishligini haqida ma'ruzalarni qilganlar o'zi umuman biz ayollarimizni bizdan murod musulmonlar shu qadar qadrlaymizki shu qadar avaylaymizki ular bizning omonatlarimiz bizning shaqoiqlarimiz ko'zimizni qorachig'ini asraganday əsrə asraymiz masalan shunga buyuradi agar shu bo'lmasa bizni iymonimizda shubha bo'ladi ayol qizlarni qizg'anish bilan biz ularni qadrini yuqoriga ko'tarayotgan bo'lamiz hatto hamiyatli rashlik erkak boshqa erkaklarni oldita ayoli haqida ham gapirmaydi bir maqol bor uchta ahmoq nodon bor deydi kichkina nodon otini maqtaydi deydi odamlarga undan kattaroq nodon bolasini maqtaydi deydi eng katta nodon xotinini maqtaydi deydi ya'ni odamlarga havola qilish borasida musulmonlar ayollarini nomahram erkaklarni oldida hatto zikr qilmaydilar shu qadar avaylab asraydilar ya'ni zikr qilmaydilar degan ma'noda haligida mahramiyati ochiladigan tarzda zikr qilinmaydi